Assalomu alaykum, hurmatli a'zolar va YouTube tomoshabinlar. Bugungi videomizda 645 ga 3 joyimiz, 19 yarim kvadrat bo'lgan joyimiz 1 metr kvadrat 550 mingdan bo'ldi. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida Safarali aka xonadonida ushbu zakaz mana tugadi, ustaramiz tugatishdi. Hammasi o'sha 1 metr kvadrat 550 mingdan ustaramiz, usta o'sha material, usta haqqi hisoblandi. Qandildan tashqari qandilli uy egalar o'sha olib beradi. Ayrim joylar bitta ikkita joyga qo'yishgan ustalarimiz, qolgan o'sha 100% hamma joyga uy egalarini o'zlari dedilarga mos tanlab olib kelishadi. Bu qandildan tashqari azizlar, faqat lisa olib beriladi oyoqdagiga. 550 minglik variant mana shunda, mana ko'rib turibsizlar, orisiklar metraj shlyonkalar ishlatilgan. Mana usta Abbos ustamizga aloqaga chiqib qo'yasizlar, WhatsApp, Telegram ularga raqamlarini qo'ydik. Qashqadaryo, Surxondaryo, Buxoro, Samarqand bo'yicha zakaz qabul qilamiz. Murojaat qilaverasizlar. Bugun 13 dekabr 2023 yil. Bizda yana boshqa xizmatlar bor. Natijniy patolog, aboy, jitka aboy, laminat, gipsokarton patolog, любой fasonni qilib beriladi. Xohlagan o'sha dizayn asosida. Masalan, o'sha katalog asosida ko'rib, bemalol qilib beraveringlar. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. Kanalni yoqmasangiz, obuna bo'lib qo'ying, like istan chiqmasin, do'stlarga ulashing. Foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Abo jitka boy birdan komplekt xizmatimiz ham bor. Birdan qilib ketaveramiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hammaning ishiga omad. Bizni kuzatishda davom eting. Hurmat TV kanalida qoling. Do'stlarga ulashing. Kim qiziqtirgan savollar bo'lsa kommentariyada yozib qo'ysangizlar bo'ladi. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Yana bir fayzli xonadonda ishimiz tugadi. Baho berasizlar ishimizga. Boshqa qurilish xizmatlari ham mavjud bizada. Bahor oylardan nasib ishga turkiz deyishga jarayonlarni ham qabul qilishni boshlaymiz azizlar. Hozir faqat o'sha patolog, aboy ishlarini qilyapmiz. Imkon qadar shpaklovka kirasiga vaqtga qarab viloyatlarga ham harakat qilamiz. Hamma ishiga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. Hali eng zo'rlari, eng asllari oldinda. Ko'rib boringlar, kanalimizni kuzatib boringlar azizlar. Hamma ishiga omad, sog' bo'lasizlar.